hamyurtlar, festival mazmun mohiyati jihatidan tobora boyitilib borayotganligi, nufuzi yildan yilga ortib borayotganligini ko'rsatmoqda. 61-chi xalqaro gullar festivali 15 kun davom etgan bo'lsa, o'tgan yili 1 oy o'tkazildi. Bu yil esa 40 kun etib belgilandi. Bu uning yil sayin viloyatimizning ma'naviy, ijtimoiy, iqtisodiy hayotida katta ahamiyat kasb etayotganligidan dalolat beradi. Sizlarga 63-chi xalqaro gullar festivaliga xush kelibsiz deymiz.